Deyişada davay bizge rap be Hiç bu masa o zingi o zin bir temp Ver ihtiyat bol çıkışınge avapada kemper Man, pati sen er bolum rapte Sınım adam ozma freestyle yok ki dubstep ne Stilimge düşünme atken bu sen aga Eslap kol nafsikde, ya bu avanga Keremaz Ruski rap, keremaz Evra rap Ozumuzda yeterli uğurlanya terma rap Kulağımı zorlaşadı mana zor temade Oturuşkandı kaçan geladı kemade Yok, bu emas mana martligim Yok anaka dur hücum az son bura darligim Uşuncaki tragedia düşündürsem aslaman Sımagi uz rap ne kamra yandı goyu askaban Da baland parvozga Oson deyish oson qarab tor bosga Kimga gapim nola kimlaga rostga Hayot mana bo'ynimga doim kitob osgan Kerak emas intro bachkana minusiga Man aralashtirma bachkana virusiga Man bilan avangard muxlislarim va muxlislarim mandan duh izladi Hey qani kim biz tomon Bugunda adovat yo'q bizda siz tomon Lekin siz kim tomon Uz rep tomon yoki da san'atda bu ganlama chim tomon Axir qachongacha eshitamiz Evro rapini Qachongacha bu dubstep rapini O'chirib tashlab bu tushunarsiz trekini Bugun ko'taramiz o'zbegim rapini Shuncha yil chidabmiz qasdan ko'taramiz yordam berasizlarmi demasdan ko'taramiz ora tentaklar yoki deb bekorchi buloqabidan qutulamiz sotib san'at nonatamidan yoki yanada rapni battar qo'qar balki mani ham bir kun youtube boqa axir bizda reperdan ko'ra blogger mashhur eh nimaga bu daryo teskari oqa to'g'ri unutilganda eng zo'ri sistema litsenziya unutildi tenzura ruhimagan uspenski yoki linka rapni sudan kulishda o'xshatib chaplinga Rap bu katta qudrat Shotga javob keldi og'irmas deb sudra Har birimiz go'yo Oliver Twist Lekin erishganimiz haliyam bo'm boshli Ey Hammasi turar jim Lekin nuqtaga doim yana urarkim Turmadim uzrepni ertaga yana urarkim deb Yoki uzrepni oldiga endi surarkim deb Bulan orzusi Rio Antalya Mani o'ylantiradi Afkardio Tartariya Bilag'onman deb yurardim doim maqtanib Eh nimaga topdim keyin Leyla vafotlanib Kim rapi doim qizlarga tizzalanib Kimga kerak go'yoki ilmiy izlanib Hech kimga Go'yo qotib qolgan sementlar Man bilan qolsin tipa intelligentlar Erik Kupe yoki August Picard Faqat entuziastlarni xolika Ya kichorti Newton Kichorti Kopernik Anuka nam starui pravdu verni Qiziqishim g'alati Dunyo qarashim g'alati Ko'pchilik tushunmaydi nega engshimaladim Nima qilib pastga o'xshaymanmi yoki ko'pkami Yer nimaga o'xshaydi Tekizmi yo topkami Muxlislarim so'rashadi yangilik bormi Ishonmaysan tipa muxlislari bormi Kimlar uchun mandaqa odamlar tipa Lekin muxlislarim o'zimga o'xshagan psix